Birodar, Laylatul Qadr kechasini qachon ekanligini so'rayotganlar Laylatul Qadr kechasiga tayyormi? Laylatul Qadr kechasidagi eng go'zal duo, payg'ambar sollallohu alayhi va sallam bizga o'rgatgan duo. Uni siz yodlaganmi? Laylatul Qadr kechasini so'rayapsiz. Laylatul Qadr kechasini duosini siz bilasizmi o'zi? Yodlab oling. 4 kun vaqt bor. Allohumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Duoni bilasizmi? Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Laylatul Qadr kechasida mana shu duoni ko'p aytardilar. Uni ma'nosi: Allohim, sen afv qilish, kechirishlikni yaxshi ko'rasan. Robbim, bizlarni mana shu barakotli kechalarda bizlarni kechirgin. Fa'fu anni. Kechirishni yaxshi ko'rasan, bizlarni kechirgin mana ya Robbi. Shu duoni ko'p aytardilar. Inshaalloh Alloh taolaning fazli bilan kelgusi kunlarda Laylatul Qadr kechasi qachonligini aytamiz, hadislardagi tafsilotini tushuntiramiz. Ungacha mana shu duoni yodlab qo'ying. Birodar, Laylatul Qadr kechasini qachon